Elhamdülillah. Assalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykümselam. Aziz birodarlar, ana o'tgangi darsimizda aytib o'tgan edikki, qisqa eslab olsak, yani tushunishimiz oson bo'lishi uchun Damashqda mana Damashqlar bilan Damashqda ahli bilan jang bo'lyapti. Xolid ibn Valid avvalda ularga yetakchi qilib jo'natilgan, ya'ni ikkita ular yetakchisi bor edi, bittasi ana shu Damashqda o'zini amiri Azazil. Ikkinchisi kim edi? Uni nima jo'natgan edi? Xiraql jo'natgan edi, Kalus ibn Hanona boshliq qilib jo'natgan edi. So'ngra ikkalasini mana yakka-yakka olishga taklif qilganligini aytib o'tgan bo'ldik. Birinchi Kalus ibn Hanona chaqirdi. Kalus ibn Hanona chiqdi, ya'ni qurra tashlashgan ikkalasi Kalus ibn Hanoga tushib qolgan. Keyin Kalus ibn Hanona chiqqandan keyin Xolid ibn Valid u bilan jang qilib uni asir oldi, orasida suhbatlar ham aytib o'tgan bo'ldik. Va so'ngra undan keyin Xolid ibn Valid bittasini asir olgandan keyin Narigini Azozirda keyin chiqqanligini ham aytib o'tganmiz. U bilan ham ozora bo'lib o'tgan suhbatlar. So'ngra Azozir bilan ana shu yerda, ya'ni Damashqda amiri bilan orada jang bo'lib o'tadi. Xolid ibn Valid. Demak, o'tgangi darsimizda Xolid ibn Valid ana shu Azozir bilan o'zaro jang bo'lib o'tgandan keyin Xolid Valid uni asir oladi. Jangda xulosasi oxirida. Asir olgan vaqtda Rumliylar Xolidga hujum qilishmoqchi bo'ladi. Hujum qilib Xoliddan qutqarmoqchi bo'ladi amirlarini. Shu vaqtda Abu Ubayda ibn Jarroh roziyallohu anhu, ya'ni u kishiga Xolid ibn Valid xat yozgan ediki, biz Damashqqa qarab yo'l oldik, siz ana shu to'g'ri Damashqqa kelavering, Damashqda ko'rishamiz deb aytgan edi. Hali bu kishi ko'rishmadi, nima Madinai Munavvaradan chiqqanlardan beri bu kishi bilan. Shunda Abu Ubayda ibn Jarroh kelib qoladi yordamchi bo'lib. Shunda haligilar Xolid ibn Validni asir olmoqchi bo'lganlar ololmay qoladi, qo'rqadi. Sekin orqaga chekinishadi. Abu Ubayda ibn Jarrohga takbirlar aytib kelgandan keyin. So'ngra Abu Ubayda ibn Jarroh kelibdilar, Xolid haqida so'radi. Xolid qani deganda, odamlar aytadilarki, Xolid u jang maydonida deb u kishi mana ikkita amirini asir oldi. Boya birinchisini oldi, mana hozir ikkinchisini oldi deb xabarni berishadi Abu Ubaydaga. So'ngra Abu Ubayda roziyallohu anhu Xolid ibn Validni oldiga kelgan vaqtda Xolid roziyallohu anhu u kishini bag'riga bosadi, quchoqlaydi. So'ngra Abu Ubayda Xolid ibn Validga aytadiki, "Ey Abu Sulaymon," dedi. Menga Abu Bakrda xatini sen yozib olganingdan keyin men qalbimda zarracha senga nisbatan g'illaqchilik topmadim dedi. Nima deb yozgani deslaringizda bo'lsa, ya'ni sen amirlik, ya'ni Xolid ibn Validga sen amir bo'lding, butun qo'shinlar ustidan amir bo'lding, Abu Baydan ustidan men amir bo'lding deb Abu Bayd ibn Jarrohni tushirgan edi boshqa qo'mondonlikdan. Xolid ibn Validni ko'targan edi. Ya'ni mana bu narsani aytib yozyapti. Ya'ni mana bu narsani aytayaptiki, Abu Bayd ibn Jarroh mana endi shundan beri endi birinchi marta ko'rishyapti-da. Mana bu hatto yozganingda dedi, ichimda men g'illaqchilik topmadim. Chunki sen mendan ko'ra deyapti, haqliroqsan jangga. Va jangni sohasini sen yaxshiroq bilasan. Men ichimda senga nisbatan g'illaqchilik topmadim dedi. Shunda Xolid roziyallohu anhu aytdilarki, "Allohga qasamki, ey Abu Ubayda, men mana bu ishni qilmadim. Men mana bu ishni xohlamadim men. Va siz men ustimda bo'lganingizda ham men ham har kim qarshi chiqmagan bo'lardim va mana buni talab qilmagan bo'lardim o'zimga qo'ysa, lekin bu amirni, Amirul mu'minining buyrug'i bo'ldi" dedilar. Va chunki men sizni bilamanki, islom dinida mendan ko'ra muqaddamroqsiz. Siz Rasulullohning sohibisiz va siz haqingizda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganki, Abu Ubayda aminu hadhihi al-umma. Abu Ubayda mana bu ummat omonatdor deb aytgan dedi. Shunda Abu Ubayda roziyallohu anhu bu kishiga tashakkurlar bildirdi. Ya'ni bir-birlariga shunday chiroyli ehtirom bilan muomala qildilar. So'ngra Xolid ibn Valid bo'lib o'tgan voqealarni aytib berdilar. Shu Damashqliklar bilan bo'lib o'tgan janglar va ikkalasi tushgan asirlar haqidagi ishlar bo'lib o'tganlarini hammasini Xolid ibn Valid aytib berdilar. Va aytdilarki, "Ey Abu Ubayda, biz xushyo turaylik" dedi. "Bular hozir ruhiyat cho'kib turibdi. Ya'ni ikkita amiri ulardan bizga asir tushgandan keyin ular ancha ruhiyat tushib qolgan dushmanda, ya'ni qattiq hamla qilaylik. Siz ham men ham" dedilar-da. So'ngra ana shu yerda ular nima qilishadi? Ana shu kuni ular jang qilishlikka qaror qilishadi-da, orada bir kun dam olish bo'ladi. Ertasi kuni ertalab, ertasi kunda keyin dushman tarafini yo'riqishadi. Dushman o'ziga boshqa bir amirni tayinlashib oladi. So'ng ular chiqadi, ikki taraf bir-biri bilan yo'liqadi, qattiq jang bo'ladi. Shiddatli jang bo'ladi. Bir soatcha jang bo'ldi dedi. Undan keyin ular orqaga qochib ketishdi dedi. Damashqga qarab o'zlari orqaga chekindilar. Chekinayotganda dedi, "O, boshni kirib olganlari, Damashq ichiga kirib olganini kirib olib, og'irda kelayotganlarga eshit yopishib oldi" dedi. Keyinchalik tirik qolganini biz qatl etdik dedi. Asir ham oldik, qatl etdik dedi. Qolganlar kirib ketishdi. Keyin so'ngra biz ana shu yerda muhosara qildi dedi. Muhosara qilib ushlab turdik va ana shu yerda Xolid ibn Valid ikkita nimani olib kelishiga buyurdi amirlarini. Olib keldida ularni muhosara qilib turar ekan devorlarini shu nimani Damashqda. Ularni oldiga ikkita amirlarni olib keldida, ular ko'rsatib turib, "Oldi, islomni qabul qilinglar" dedi.
deganda qilasizlarmi deganda uykalasiz qabul qilmaymiz deydi. Deganda Xolid ibn Valid bo'yniga ur dedi. Ziroli nazvarga buyurdiki, bo'yniga urni qatl et dedi. Shunga u uykalasi Kalus bilan Azoziy ikkalasi qatl etilindi. Bularda holatini ko'rgandan keyin düşman yana larzaga tushib ketdi. Tushib ketida ular tushkunlikka tushdi, ular darhol xat yozishdi. Heraklga xat yozishyapti. Rumni podshohi Herakl Antokiya unga xat yozdi. Shunaqa tezda bizga yordam jo'nating, bo'lmasa biz Damashqni berib qo'yamiz. Bular olib qo'yadi, bular bizdan ham bu ketishda bular bu muhosara tursa biz ko'p ketishda olmaymiz deb ular xat yozib bitta odam jo'natib yuborishdi. So'ngra mana bu xabar Heraklni oldiga yetib borgandan keyin Herakl huzuriga kirishlik ijozasi so'radi boy kishi. Kirib xatni bergandan keyin Herakl o'qidida qo'lidan otib yubordi, yig'ladi. Va aytdiki, hamma kim xulosaga yig'ib turadiki, "Ey Banasfar, ey Rumlilar, men sizlarni anavi arablardan ogohlantirgandim va men sizlarga xabar bergandim. Albatta anavular tez kunlarda meni hatto qadamim ostigacha, mana bu taxtimgacha yetib keladi ular, oladilar degandim. Lekin fatta xotum kalami huzu va varatum qatli. Sizlar mana shunday deganimda meni gaplarim hazil pomladinglar va hamda meni o'ldirmoqchi bo'ldinglar. Lekin anavi arablar o'zlari qurg'oqchi bo'lgan yerlardan, ocharchilik yerlaridan, shunaqa bir kambag'al yurtlardan chiqib keldilar va Shomdek shunaqa muqaddas yerlarga, Shomdaqa hamma narsasi ziyoda bo'lgan, ne'matlari ko'p bo'lgan, meva-chevalari ham ko'p bo'lgan shunaqa bir juda ham yaxshi yerlarga yetib kelgandan keyin, ular ko'rmagan narsasini ko'rgandan keyin endi bu yerdan ketgisi kelmayapti ular dedi. Ular shunaqa yerga yetib kelishdi ular. Mana endi qaraylar, endi ular Damashqni olay deb qopdi. Shomni yuragi bo'lmish Damashqni olaman deb qopdi deb shunaqa u g'azab bilan gapirdi-da, va so'ngra aytdiki, agar or bo'lmaganda Shomni tashlab ketdi degan gapdan chiqishlikdan qo'rqmagan bo'lganda, men Konstantinopolga ketib qolgan bo'lardim, deyapti. Ya'ni Istanbulga. O'sha yerga qarab ketavorardim, orqaga chekinardim, deyapti. Lekin deyapti, uyat deyapti, ketavorsam, endi o'zim chiqaman ekan-da jangga bo'lmasam dedi. O'zim bo'lmasa ularga qarshi jang qilaman ekan deganda, shuni yonidagilar g'ayrat qo'zg'atdi, "Ey Herakl, sizga kun qoptimi?" dedi. Bu musulmonlar, yalang'oyoqlar sizgacha jang qilishlik kuni qopdi Rumda kuchli davlatga dedi. Go'yoki bugungi kunda Obama oxir o'zim chiqamas kerak nimaga deyapti-da endi. Lekin demaydi-yu bular u. Oldingilar degan har qalay. Hozirgilar umuman chiqmaydi-yu. Shunda keyin shunda ular aytdilar, "To'xtang" dedi. "Sizga boshqa bir odam topamiz" dedilar. Deganda kim deganda Hems shahrini, bugungi kunda Suriyada Hems degan shahar bor. Hems shahrini Valisi, amirini chaqiring, shu juda ham muloqotda yaxshi bo'ladi. Forslilarda ham o'zini ko'rsatgan, Fors imperiyasi bilan bo'lgan jangda ham o'zining shijoatlarini ko'rsatgan shu odam chaqiring deydi. Ular aytdilarki, u kishi aytdi, "Endi bu Herakl to'g'ri aytasizlar" dedi, "haqiqatan uning shijoati ma'ruf" dedi, "chaqiringlar" dedi. Undan keyin uni olib kelishgandan keyin unga Vardonga aytdiki, "Men sen deyapti, meni yalang'ochlagan qilichimsan" deyapti. Dushmanga shiddat soladigan, meni ishongan tog'imsan sen, bog'imsan, uni maqtab ketdi. Aytdiki, "Men senga" dedi, "mana shu hozir senga 12 ming askar beraman, hujum qilgin" dedi. "Hujum qilib Xolidni agar tinch tutib kelsang, mana shularning hammasini oldi guvoh qilib aytaman, sen uningga podshoh bo'lasan" dedi. "Butun Rumni podshohligini senga beraman" dedi. "Buni kitobat qilib yozib beraman, mendan keyin voris mana shu odam bo'ladi, Rumni Herakl bo'ladi." U paytda ana shu hozirgi Amerikani podshohi bo'ladi degandagi gapda katta narsa aytibdi-da. "Faqat menga deb shuni tinchitib bergin" deyapdi-da. Biz ham birodarlar, mana bu narsalar maxfiy bo'lib o'tgan suhbatlarda, bu maxfiy bo'lib o'tgan suhbatlar. Buni musulmonlarga bildirmaslikka harakat qilgan bo'lar. Mana yig'layotganini ham ko'rasiz, maxfiy yig'layapti. Qavmini chaqirgan yig'lamayapti, maxfiy yig'lab keyin ular chaqiryapti. Keyin ularga mana bu gapni aytibdi. Balki bugungi kunda mana shu Obamalar shunaqa qilayotgandir. Balkim o'z Karimflar ham o'zlari yig'lar balkim. Yolg'iz qolgan shu mujoyilar jonga tegdi-yu oxiri deb. Yo'q bo'lmasa aytar shu qachon kimni yo'q qilib berasin shu terroristlar dedi. Talibonni ham terrorist ham bosib olmayapti, yo'q qilishib bersang mana beraman deyotganlar ham bo'lishi mumkin-da bugungi kunda ham. Faqat bizga bilinmas ekanda u narsa. Shu darajaga borilganda, bo'lmasa dastlabda qani hech ham to'xtatmasdi ular. Boshida, ishni boshida. Lekin ular davom etdi-yu oxiri ko'rdiki bu terroristlar to'xtamaydi-yu. Oxiri dot ishga chop kelyapti. Hazil famlagan odamlari. Va aytdiki, "Sen mana shu 12 mingta odamni olib borginda, sen odamlaringni Baalbakka yetganingdan keyin askarlaringni bo'lgin, Balqo yerlariga va Suvat tog'lariga bo'lib tashlagin. To'yinki arablardan yordamchi kuch kelmasin." Ya'ni Amr ibn Os Falastin tarafida edi. 9 ming askar bilan. "Shu kelib qolmasin Xolid tarafi. Mana Abu Bayda ibn Jarroh ham kelib qoldi yoniga. U ham kelib qolmasin. Ba'zi odamlaringni o'sha tarafga qo'yginki, ularga yetib borishga yo'l qo'ymasin" dedi. Bu aytdiki, keyin "Ey podsho" dedi,
sizga itoat qilaman dedi. Va podsho sizga yaqin kunlarda xabar yetadiki, men Xolid ibn Valid deb kallasi bilan qaytganligim va ularni hammasini halokatga yuz tutkizganligim va so'ngra men yana Hijozga kirib boraman va to'g'ri Ka'basini, Makkasini, Madinasini buzmagunimgacha hargiz qaytmayman dedi. Shunda keyin podsho undan xursand bo'lib ketdi, bag'riga bosib, bor Masihning qudrati bilan borib yengib kelgan ular deb o'zini nimalarini aytib, sig'inib, o'zini shirki gaplari bilan nima qildi? Uni kuzatdi. O'sha bu yo'lga tushdi undan keyin askari bilan bu mana shu podsho aytgandaqa Amr ibn Osni yo'liga ham odamlar jo'natdi ularni to'shlik uchun. Shaddod ibn Avs aytadiki, Xolid ibn Valid boyaga yerga qaytaryapti-da endi. Kameramiz bosh kerakga qaytaramiz, nima? Damashqni muhosara qilib turishgan yerga Xolid ibn Valid. Endi o'sha yerga qaytyapmiz. Damashqqa boramiz endi. Xolid ibn Valid muhosara qilib turdi, ikkitasini amirlarni qatl etdi. 20 kun muhosara qilib turgan ekan. 20 kun muhosara qilib turgan shaharga bu narsa og'ir qilib ketgan. O'r kelgan. Chunki 20 kunda urban otib ham turishar ekan. Bular ham uzoqdan uradigan, ana shu vaqtda o'zlarini otadigan nimalari bo'lgan. Endi yaxshi tasavvurni keltira olmayman, o'zining davridagi bir otadigan nimalari bo'lgan ekanda ularni ham. Ha, manjaloqlari, otib turadigan narsalari bo'lgan ekan. So'ngra Xolid ibn Validga 20 kundan keyin, 20 kun muhosara qilgandan keyin Navi ibn Murra degan kishi xabar olib keldiki, Rum askarlari jamlanganligi, 12 ming tani yetaklab kelayotganligi, Xolid ibn Valid xabar olib keldi. Shunda Xolid ibn Valid ular Jobiy eshigiga Xolid ibn Valid Abu Baydan oldiga boradi-da, unga xabar beradi. 12 ming askar bilan kelayotganini. Shunaqa shunaqa nima qilaylik deydi? Biz o'sha qo'shinlarning oldiga boraylikmi hammamiz deydi. Bu shahar tashab endi o'sha qo'shinlarning oldiga jang qilgani boraylik shularni. Deganda Abu Baydan ibn Jarroh aytadiki, "Ey amir" deydi, "agar bunoqa qilib tashab ketadigan bo'lsa, 20 kun mana muhosara qildi, chiqib ketsa" deydi, "bular yana chiqib qaytadan joylarni olib oladi bular" deydi. Damashqliklar deydi. Shunga deydi, "meni maslahatim" deydi, "shu yerda biz qolaveraylik deydi, bir guruhni jo'nataylik o'sha yerga" deydi. Bir guruhda. Lekin mana bu o'rinda muallif bir nima ham aytib qo'yaptiki, ma'lumot sifatida musulmonlarning qancha soni qancha bo'lganligi. Abu Bayda ibn Jarroh bilan Xolid ibn Validning oldiga nechta kechiga mana aytib o'tdik-ku, ikkitasini bilan asir olganda Abu Baydan yordam kuchi keldi. Shunda Abu Baydan 37 ming ta chavandoz kelgan ekan. Yordam kuchi bo'lib 37 ming ta. Amr ibn Osa Falastinda 9 ming ta bor-a? Xolid Valid o'zida 1.5 ming ta bor edi. Jami mana shu yerda, endi hamma Shom yurtlarini hisoblasak, Falastinda bu yerda, ya'ni Xolid ibn Valid oldi, Abu Bayda ikkalasi hammasini hisoblasa 47.5 ming ta askar bo'lgan ekanda. Ya'ni bularda ham musulmonlarda ham ancha askar bo'lib qolgan hozir to'planib. Shuncha endi bu yerda hozir bu yerda ham bu yerda shaharda ushlab turildi deyapti, ham ma'lum bir askarlarimizni shu rumliklarning qarshisiga, boyiga 12 mingga qarshi jo'nataylik deyishdi. Shunga mashvara qilishdi. Shunda Xolid ibn Valid aytdiki, "Menda bitta fikr bor" dedi. Uni dadasi ham bobosi ham erkak bo'lgan, rijol bo'lgan, jangda qahramon bo'lgan bir odam bor dedi. Shu odamni qo'ysak dedi. Kim o'y deganda Zirar ibn Azvar dedi. Mana shu odamga 5000 ta odam bersak dedi. Abu Bayda bilan maslahat qildi. Shuni jo'natib yuboraylik dedi. Deganda to'g'ri aytasan dedi. Haqiqatan to'g'ri, o'shani jo'natib yuboraylik. Biz joyimizda muhosara qilib turaveramiz, Damashq deydi. So'ngra Zirar ibn Azvar chaqirdi-da, aytdiki, "Shunaqa shunaqa men sendan fikr qildim, seni shijoatingni o'yladim, shunaqa dadalaring ham pahlavon kuchli odamlar bo'lgan, shijoatli bo'lgan, shu 5000 ta odam borib bir nima qilib kelasanmi, shu rumlarga qarshi jang qilasanmi" degan gapini tugatib ulgurmadi ham deyapti. "Alloh akbar" deb turib ketdi deyapti. "Bo'lar ekan, meni qo'mondon qilar ekansiz, boraman" dedi deydi. "Bu menga xursandchilik" dedi deydi-da, shat turdi deyapti. Yo'li chiqib ketyapti. "To'xolitni to'xta, to'xta, qayerga desa" deydi. "Kimga Alloh taolo xayrli iroda qilsa, o'z orqamdan yetib olaradi" dedi. Deb yo'li chiqib ketib qoldi deyapti. Keyin dedi, buni orqasidan keyin 5000 ta askardan tezda Xolid ibn Valid jo'natdi dedi. "To'xta, to'xta, boradi bo'lar ham" deb. U kishi yolg'iz yo'lga chiqib ketgan ekan. O'zlari yetishib olar orqamdan deb. So'ngra keyin Alloh rozi bo'lsin, ular shunchalik o'tib bo'lganda, endi shuning uchun dushman qattiq qaltirab ketgan. So'ngra bu kishi deyapti, "Baytul Lahyo" degan yergacha yetib bordi dedi. U yerda butu sanamlar yasaladigan yer mintaqa edi ekan. So'ngra ana shu yerda o'zini sheriklarini kutib turdi. Keyin qolgan sheriklar yetib keldi dedi. Va ana shu yerda keyin ular ko'mil bo'lishgandan keyin orqadan ham sekin-sekin askarlar kelyapti. O'zi ketib olgan oldiga. So'ngra hammasi to'planishdi. To'planishgandan keyin banoga ularga rumliklar ham ana shu atrofni to'ldirib bosib chiqib kelardi. Rosa ko'p rumliklar 12 mingtasi chiqib kelardi. Tish tirnog'i bilan qurollangan. Ularni ko'rgandan keyin Zirorga yonidagi sheriklar aytdilarki, "Ey amir, Alloh qasamki, mana bu qo'shin" dedi, "yengib bo'lmas" dedi. "Ko'ryapsiz, biz zaifmiz, ozmiz" dedi. "Bularga yutkiz qo'shingiz mumkin. Chekinganimiz yaxshimikin" dedi. "Ko'payish tur, keyin jang qilganimiz yaxshimikin orqadagi kuchga qaytib. Bu ozmasmizmi 5000 tamiz?" deyishdi. Zirar aytdiki, "Alloh qasamki, men qilichimni sug'ordim, men qaytarmayman" dedi. "Men sug'ordim, men qaytarmayman, ular bilan jang qilaman. Chunki Alloh subhanahu va taolo meni orqaga qochgan holatda ko'rmasligiga qasam ichganman" dedi. "Men turaman oxirgacha" dedi. So'ngra
Aytdiki mana bu Alloh taolaning oyatini. Fala tuvalluhum ladbar. Ularga orqa yuz o'girib qochmanglar. Va may yuvallihim yawma idin duburohu. Kimki mana bu kunda orqa yuz o'girib qochadigan bo'lsa jangdan u Allohning g'azabi bilan qaytadi. Borar yer jahannam bo'ladi deganida Alloh taolo. Maganam jangda taktikasini o'zgartirish uchun bo'lsa yo boshqa bir mujohidlar toifasi qo'shish uchun bo'lsa u mustasno deganidilar. Xo'p, so'ngra Rafi ibn Umayr ham turdi aytdiki, qavm, nimaga qo'rqamiz ulardan dedi. Nimaga ana najaslardan qo'rqadigan ekanmiz dedi. U mushriklardan u kim bo'lib qoldilar dedi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga ko'plagan o'rinlarda yordam bermaganmi? Bizlar e'tibor beringlar. Qaysi jangda qatnashgan bo'lsak, to'g'ri biz sonimiz oz bo'lgan deyapdi. Bizni shayton vasvasa qilyapti, yo'ying'o. Biz Allohni yordami bilan albatta yengimiz dedi. Ey qavm, ular qarshi hujum qilinglar dedi. Degan hammaning iymoni oziqalari ko'tarildi. Qarang, iymoni oziqasi ish katta-da. Endi ana shu vaqtda da'vatchi insonlar, mana bo'lmam jang maydonida insonlar da'vat qilib bersa, ahli ilm insonlar, yoki qo'mondonni da'vat qilib bersa, ruhiyati ko'tariladi. Ya'ni qo'rqib turgan qavmdan ruhiyati ko'tariladi. So'ngra ular mana shunday gapni gapirgandan keyin hammalar yana jangga qaror qildilar. So'ngra Baytul Ahyo degan ana shu mintaqada kamen olib turdilar. 12 mingdan kelishini, uzoqdan kelayotganligini bularga xabar kelgan, ko'rishdi bular, o'sha kamen olishdi. So'ngra ana shu yerga rumliklar yaqinlashgan vaqtda birinchi bo'lib ziroatli nazirlar takbir aytib chiqdi. Takbir aytib chiqdi-da dushmanni safiga yorib kirdi. Va hammalar takbir aytdi, mana shu dushman bilan yo'l qilib ketilindi. Qattiq jang boshlanib ketdi. Ha, ikki taraf bir-biri bilan qattiq jang qilib turgan vaqtda bu kishi ziroatli nazir, ya'ni shijoatli qaytmas inson edi. Xolid Valid bunga tayinlagan edi, o'zingiz ishonib g'ururlanvormagin degan edi. Agar dushman ko'p bo'lsa qaytavergin deb Xolid Valid aytgan bo'ladi o'zi aslida. Lekin bu kishi yana kirib ketgan va azimatli yo'l tutgan bo'ladi. So'ngra bu kishi jang vaqtida ko'radiki, ularni vardonni kiyinib olganligini va uni boshiga tojda Rumni podshohi bergan 4 ta yoqut nimalar bo'ladi, lallari bo'ladi tojida. Ana shu insonni ko'radi, zinatli kiyimini ko'radiki, ularni boshlig'i deydi. Va ana shu tarafga yaqinlashga harakat qiladi, boshlig'iga. Alloh taolo faqotila aymatul kufr degan-ku, kofirlar kattalarni qatl etinglar degan. Kattalar qatl etilsa, ular qochar ekan, ular chekinar ekan. Shuning uchun bu kishi imkon qadar shu kattasiga harakat qildi. Bir qanchani o'ldiradi bu kishi, zarar nazar, yana shu kattasi tarafiga harakat qilaveradi. U o'rtasida bo'ladi kattasi. So'ngra ana shu vardonni oldiga yaqinlashib ham boradi. Boratda haligi bilan uzoqda nayza otadi, qochadi. U bunga qilich borib, qilich bilan jang qiladi. Oxirida jang qattiq zarb bergan, uni boshidagi toji, uni xochi ham bo'ladi. Uni xochi ham tushib ketib qoladi. Ularda endi sig'ingan aytgan ilohida xoch tushib ketgan, ey 300 kaz buni olish, olish dedi vardan. Dedi-da unga yo'l qo'ymaydi musulmonlar. Musulmonlar ham ola olmayapti, jang qattiq qizyapti, ola olmayapti. Zirar nazorat aytdi, hozir kattasini qatl etib kelay, o'zim olaman, bu meniki bu dedi. Bu toji meniki dedi-da, degan eshitib qoladi, hali sekin orqaga chekinadi vardan. Chekinayotgan vaqtda uni o'g'li Hamdan ibn Vardan kelib qoladi. Hamdan ibn Vardan, ya'ni bu Vardan o'g'li keladi-da, so'ngra u shu nimaga zirar nazvarga hujum qiladi va uzoqdan nayza otadi. Nayza otganda bu kishining o'ng qo'lini jarohatlaydi zirar nazvarni. So'ngra jarohatlangan qo'lida yana ham jahli chiqadi-da, jahli chiqib u tarafga borib, uni podshohning o'g'lini qatl etadi. Osha amirni o'g'lini, Vardon o'g'lini qatl etadi. Shu nayzasini sanchib olgan deyapdi, qaytarib chiqara olmay qolgan deyapdi. Haligi ichidagi nima qovurg'alariga kirishib ketgan deyapdi nayza. Uni chiqara olmayotgan bir vaqtda kutilmaganda rumliklar unga hujum qiladi, bu kishini asir oladi. Zirar ibn Nazvarni bu, ya'ni musulmonlarning amirini asir oladi. Asir olib o'zlari orqa tarafga olib o'tib ketadilar. Shunda buni ko'rgan sahobalarga mana bu narsa qattiq og'ir botadilar. O'zlarini sahoblari, amirlari Zirar ibn Nazvarni qutqarish uchun qattiq harakat qiladilar, qattiq jang qiladilar, lekin yo'l topa olmaydilar, qutqara olmaydilar. Shu vaqtda hammalar sekin orqaga chekinmoqlaydi, xohlab turgan vaqtda Rafi ibn Umayr qichqiradi. Baqiradiki, "Ey Qur'on ahlari, qayerga qochyapsizlar? Qochmoqchi bo'lyapsizlarmi? Bilmaysizlarmiki, kimki dushmanga orqasini yuz o'girib qochadigan bo'lsa, Allohning g'azabi bilan qaytadi. Qochmanglar, turib beringlar. Jannat, jannat, jannat sizlar uchun eshiklar ochib turibdi," dedi. "Sabr, sabr, jannat, jannat. Ey ahli kitoblar, kofirlar qaytadan jang qilinglar. Bulardan qochmang. Birinchilardan bo'lib mana men jang qilaman," dedi. Deb bu kishi birinchilardan bo'lib o'zi kirib beradi. O'zi yana birinchi hujum qiladi, qavm yana hujum qiladi ularga. O mana bu o'rinda bu yerda tinimsiz jang bo'ladi. Bir necha kun bo'ladi, jang bo'ladi, to'xtab oldingi jang uslub shunaqa ekan. Jang bo'lar ekan, ma'lum bir vaqt to'xtaydi, yana bir jang bo'ladi, to'xtaydi. Shunaqa vaqt bo'lib turadi. Mana bu xabari Xolid ibn Validga yetib boradi. Zirar ibn Nazvarni qo'li tushib qolganligi. Shunda Xolid ibn Valid roziyallohu anhu Abu Bayda ibn Jarroh bilan xatlashadi. Mana endi odam jo'natadi. Unga odam jo'natadi-da, nima qilyapti Abu Bayd? Nima deb maslahat berasiz degan Abu Bayd xat yozadiki, o'zing ishongan odamlaringni qo'yginda dedi, o'zing bor yordamga boravergin zirorga dedi.
Deganda Allohga qasamki deydi, men jonimni Allohga baxil qiluvchi insonlardan emasman, baxillik qiluvchi odamlardan jonim berishga tayyorman deydi Xolid Valid. O'rniga 1000 ta odamni qo'yadi, Maysara ibn Masruq degan odamni o'rniga qo'yadi. O'zining odamlarini olib, qolgan odam askarlarni olib turib, ya'ni boyaga aytib o'tganimiz Abu Baydir ibn Jarroh bilan Xolid Valid askarlar hammasi bir bo'lgan holatda ikkiga bo'lingan edi. Yarmi nariga yashaydi, yarmi yashaydi. Shunda 1000 ta odamini qo'yadi, qolgan odamlarini olib Ziror Nazvar tarafga yo'l chiqadi Xolid Valid. Yordam kuchi bo'lib boradi. Shunda Xolid ibn Valid ketar ekan Ziror ibn Azvar tarafga, Baytul Ahyo degan tarafga ketar ekan, ularda oldiga bir chavandoz chiqadi. Qop-qora kiyimlar kiygan, kiyimlari kiyilgan, ya'ni shunaqa bir haqiqiy askari bir kiyimni kiygan bo'ladi. Ya'ni hech yeri ko'rinmasdi. Va mana shu chavandoz qo'lida uzun nayzalari bilan ketardi, faqat oldiga ketardi. Hatto Xolid ibn Valid ham oldida ketardi. Hamma bundan ajablanardi. U yoqqa chopardi, bu yoqqa chopardi, oldida ketardi dushman tarafga. Dushman tarafga yetib borishgandan keyin birdaniga bular ash birinchi bo'lsa oldiga safga yonib hujum qilib ketadi-da. Mana shu chavandoz hujum qiladi, qattiq hujum qiladi. Huddi deyadi muallifati go'k yonib turgan o'taqqa dedi. U tarafga kirib yorib chiqardi, bu tarafga yorardi deyapti. Hatto dushman ichiga kirib shu hamma yo'llarda qonaroq chiqardi dedi. Nayzalari ham qon bo'lib chiqardi, qilichlari qon bo'lib chiqardi dedi. Hamma baqirib yubordi dedi. Musulmonlar bu vallohi Xolid keldi, Xolid keldi baqirishardi. O'zi Xolid Valid orqadan kelib kelyapti. Ular Xolid keldi o'yladilar. Bu yerda baqir, hatto rumliklar ham baqirib yuborgan ekan, Xolid degani shu bo'lsa kerak deb. Shunaqa qattiq jang bo'ladi. Shundan keyin Xolid roziyallohu kirib kelgandan keyin Rafi ibn Umayra hozirorada musulmonlarni, hozirorada aytib o'tganimiz, musulmonlarni qaytmanglar orqaga deb endi nariga ziror qo'lib chiqib qo'ygandek shijoatdan turgan odam, hatto "Xoya Xolid, sizmi bu? Men ana u kishi siz debman" dedi. Degan Xolid roziyallohu "Men ham senaqa tanimayapman" dedi. Kimsan sen hech kimga javob bermayapti. Shunda keldi dedi, keyin "Mayli jang qilaylik, keyin gaplashamiz" dedi. Qattiq yana shu yerda shijoatli janglar bo'ladi, qattiq shiddatli janglar bo'ladi. Jang ana shu yerda yana ma'lum bir vaqtga to'xtaydi. Haligi odam kirib kelganda o'kirib yorar ekanda nimalar ham shu rumli taraflar. Nimada aytibdi, odamlar baqir chaqirib qovarardi deyapti. Shu dushman ichi kirib ketardi deyapti, ichi kirib yorib chiqib yorib qatl chiqardi dedi. So'ngra oxiri Xolid ibn Valid aytdiki, "Sen kimsan, ey chavandoz?" dedi. Deganda indamasdan ketdi. Ketganda Xolid ibn Valid o'zi uni oldiga bordi. "Voy, sen kimsan?" degan indamaganda odamlar aytdiki, "Ey birodar," dedi, "aytib qo'ygin sen. Sen nimaga aytmayapsan? Seni amiring senga xitob qilyapti," dedi. Shunda Xolid roziyallohu anhu aytdiki, "Senga voy bo'lsin," dedi. "Laqad shaqolta quluban nasi va qalbi yaf'a bi fi'lika man anta." Voy bo'lsin senga, deyapti. "Sen insonlarni va meni qalbimni mashhur qilib olding qilgan ishlaring bilan, shijoatlaring bilan. Sen kimsan? Bizga ayt, qaysi chavandozsan sen bizga? Yuzingni och, kimsan, taniylik" deganda, haligi chavandoz deyapti. Shunda keyin ana shu parda orqasidan oqsilar bilan javob berdiki, "Ey amir, men ayol kishiman," dedi. "Men ayolman. Men ana shu muslima ayollardanman, chimmat sohiblardanman," dedi. "Albatta siz buyuk amirsiz. Sizdan faqat hayo qilganligi uchun javob bera olmadim. Buni behurmatlik qabul qilmang," dedi. So'ngra meni mana bu narsaga yetaklagan narsa, mana bu jangga meni qo'zg'atgan narsa jigar go'sham deyapti, ularni qo'liga asir tushibdi. "Men Ziror ibn Azvarning singlisi bo'laman," dedi. Deganda "Men," dedi, "Havla binti Azvar bo'laman," dedilar. Ularni qo'liga hujumga tushib qopti. "Men arab qizlari bilan orqada ayollar bilan birga edim. Menga xabar keldi. Shunda kiyindim," dedi. "Ularga qaramasam men yo'lga chiqib keldim," dedi. "Mana bu gapni eshitgandan keyin akamni ozod qilaman," dedi. Omir ibn Tufayl aytadi. So'ngra mana buni aytgandan keyin Xolid ibn Valid aytdiki, "Inshaalloh," dedi, "hammamiz hujum qilamiz, inshaalloh akani ozod qilamiz," dedilar. So'ngra Xolid ibn Valid dedi, "Mana jang qilishni boshladi, hujum qildi," dedi. Xolid ibn Valid o'n tarafdan jang qilardi, o'rtadan dedi Havla yana yorib kirardi dedi. Yana yorib kirardi, yana jang qilardi, qattiq jang qilardi. Hattoki dushmanlarni oralarini yorardi. Ular deyapti, shunday yana baqirib yuborardi deyapti. "Kim bu? Kim bu?" deb ular ham dushman taraf ham hattoki baqirardi dedi. Ya'ni shunchalik shijoat bilan jang qilgan. Lekin bu akasidan xabar yo'q. Hech akasidan xabar topa olmaydi. Qattiq jang bo'laveradi, lekin akasi xabar topa olmaydi. Lekin dushman ham ko'p, ular ham qattiq turib beradi. Vardon qattiq turib berar ekan. "Qaytsa, hammani o'zim halokatga tashlayman, hammani o'ldiraman," deb ularning amiri shijoatli bo'lgan ekan, qattiq turib bergan ekan Vardon. Qaytarmasdan turib bergan. Ular deyapti, "O'ziga qo'ysa qaytardi, lekin amirdan qo'rqib qaytishmagan," deyapti. So'ngra deyapti, xullas Vardonlar ham chekinishga majbur bo'lishdi. Vardonlar chekindi, lekin musulmonlar ham uzi zaif bo'lgani uchun ular orqasi baribir oxirgacha jang qilgan bo'ladi, imkoni bo'lmadi, bular ham dam olish kerak bo'ldi. Bular dam oldi. Bu Havla bint Azvar hammadan so'rab beradi. "Akamni ko'rdinglarmi, akamni ko'rdinglarmi?" deb. Deganda hech kimdan xabar chiqmadi. Mana shu vaqtda u ayol oxir aytdiki,
Ey onamı oğlu dedi. Koshkiydi men sizi qaysi sahroga tashlanganingizni bilsam u borib qutqarsam. Koshkiydi sizga qaysi nayza salchilgan bilsam u ana shu yerga borib borsam. Ya'ni hech sizni bilsam u deyapti-da. Qayerda asir tushganingizni bilsam u borib sizni ozod qilsam ekan dedi-da. Shunaqa bu ayol yig'lavordi oxiri. Deganda Xolid Valit ham yig'ladi, qolganlar ham yig'ladilar. Va aytdiki, inshaalloh baribir akini ozod qilamiz deb ular ko'nglarini ko'tardilar. So'ngra mana shunday bo'lib turgan vaqtda oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin düşman tarafta emas, boshqa tarafdan boshqa rumliler, ana shu Damashq ash atrofida yashaydigan mesni aholidan, shu rumlilarning qolasida yashaydigan aholardan bir qanchasi omonlik talab qilib kelishadi. Biz urushmas, biz urushni xohlamaymiz, bizga omonlik beriladi deydi. Bular kim, bular Xolid Valid tek qo'yinglar qabul qilib omonligini deydi. Ular ya'ni düşman tarafdan emas, boshqa tarafdan kirib keladi. Ularga kim omonlik beradi, ular kelgandan keyin Xolid Valid ularga yaxshilik qiladi, yaxshi kutib oladi, ularga omonlik beradi. Sizlar shaharlarga boraylik, keyin sizlarga omonlik beramiz dedi. Faqat hozir biz bilan Alloh bir hukm chiqarguncha yurib turinglar dedi. So'ngra ulardan so'radi. Bizni nima ko'rmadinglarmi bizni amirni zirorni dedi. Haligi bizni amirimiz o'g'li Vardonni o'g'lini Hamdonni o'ldirganmi dedi. Ha o'sha xuddi o'sha desa, ha uni dedi 100 ta otliqqa qo'shib jo'natib yubordi dedi. Xemisga jo'natib yubordi dedi. Keyin u podshoh Xiraqilga jo'natib yubordi. Bu qahramon kim ekan o'zi deb 100 ta otliqni jo'natib yubordi deganda, mashallah dedi, buni tezda Xolid Valid mashvara qiladi Abu Baydalar bilan, mana qiladi, bunga otliq jo'nataylik dedi. 100 ta odam jo'natamiz dedi. Rafi'an Umayran chaqiradi. Unga aytadiki, mana senga 100 ta otliq beraman dedi. Shu 100 ta odam bor ekan, ularni borib dedi, shu qutqarib kelgin dedi. Zirordi dedi. Mana bu tarafga ketibdi dedi. Endi so'ngra bu ham xo'p dedi. Tamam bo'ldi, men boraman, ularni qutqarib kelaman dedi-da, bu kishi yo'lga chiqqanda Xavla ibn Nazor yana keladi. Buni eshitib qolatda so'yinib keladi-da, bu ayol keladi-da, meni jo'nating Xolid dedi. Meni jo'nating, meni Allohda haqqi so'ranaman, Allohga nomi bilan yalinib so'ranaman, meni jo'nating bu jangga dedi. Bu ayol kishi turib oladi, ki bilasan-ku buni shijoatini bu ayoldan ham olgin o'zingga dedi. Ki 100 ta otliq bu ayoldan qo'shib beradi singlisi yana. So'ngra bular yo'lda ketar, bu ayol deydi, eng orqada ketardi deyapti. Hech qaysi qo'shilmasdan borar dedi. So'ngra bular Hayot vodiysi degan yerga kelishdi va ana shu yerdan nima izlarga qarashdiki, u yerda odam o'tmagan. Shunda bir nima aytdiki, bu kishi cho'llarda yaxshi bilgan odam bo'lgan ekan-da, Rafi ibn Umayra. Aytdiki, bu yerdan ular o'tmagan dedi. Inshaalloh shunda o'tadi. Biz ulardan oldin yetib kelibmiz dedi. Bular kesib chiqqan bo'ladi yo'ldan. Endi shunda so'ngra halilar 100 tasi keladi, bular hujum qiladi, 100 tasini qatlatib akasini ozod qilishadi. Olozdan akasini ozod qilishadi. Bu ayol ham ana shu yerda qattiq jang qiladi bu ayol ham. Bir qachchasi o'ldiradi. Bu endi bu yoqqa bular 100 tani bu yoqqa jo'natdi-yu vodiy hayotga. Shu yerda Xolid Valid bilan ya'ni yo'liqib qoladi bular. Xolid Valid bilan Rafi'alar yo'liqib qoladiki, nima bilan bo'ladi? Bular jo'natib yubordi 100 tani. Xolid roziyallohu anhu jang to'xtaganda rumliklar bilan yana qaytadan jangga kirar ekan-da Vardonlarga qarshi. Ular keyin ular qochadi ular. Qochganda ular 100 tani o'ldirib, o'sha yerdan bu yoqqa ketsa, u yerdan dushmanlar yana bu yoqqa qochib kelayotgan bo'ladi. Ikki tarafdan yana bular uradi. 100 ta yana uradi. Yana qochgani qochib, yana Vardonlar yana chekinib qochib ketadi, xullas. Qochib ketadi, lekin anchasi qatlaydi, ular orqaga chekingan bo'ladi. Tamoman endi jangda mag'lub bo'lib, chekinib ketgan bo'ladi. So'ngra mana buni xabari u chekingandan keyin, mana buni xabari podshoh yetib borgandan keyin, uni g'azabi qattiq keladi-da, lekin xat yozadi. Majbur o'sha qo'mondonlar qolmadi. Endi u xat yozadi Vardonga, men seni shijoatingni bilaman, qo'rqmasingni bilaman deydi. Bilmaganimda senga g'azab qilim tushgan bo'lardi deydi. Lekin seni shijoatingni bilaman deydi. Bot yutkizib qo'ysan deydi. Achchig'im chiqarsin, achchig'im chiqadigan ish bo'libdi. Lekin deydi, mayli bu safar kechirdim deydi. Endi senga 90 ming odam beribman. O'tgan ish o'tib ketdi deydi. Endi bor hujum qilgin deydi. Qaytmang, 90 ming odam beraman bu safar deydi. Va dedi, o'g'lingga ham ta'ziyam bildiraman dedi. Mana o'g'lingni ham qurbon bo'pti deb, shunaqa qilib 90 ming ta odamni jo'natib yuboradi. Xiraqil. Bu Vardonga ikkinchi marotaba kuch qiladi endi. Qochib borgan yeriga 90 ming ta odamni jo'natadi. Ya'ni o'zidan qolgan askarlari ham bor. 90 ming tadan ziyod askar bo'ladi bunda. Endi navbatda endi qattiq janglar bo'lib o'tadi 90 ming askari bilan. Mana shuni to'xtatamiz.